Sani tagingda edimi o'sha am? Mani o'rtog'im bo'lsa, O'zbekistonda sani edim. tagingda edimi? Unda men O'zbekistonda edim. Gandon. O'ta qayerda bo'lsang ham san ishonib uyingga tashlab ketgan amdi man chaqirib, Aka. Xorazmlik o Rustam og'ayga qo'shib berganman. Gaping bormi? Endi kim ekanman Maroza? Gandon Молодец. senimi Maroza? Qo'tanisi? Man jalab bo'lsam o'zimni amim bilan Aka, yuraman. o'zi- Maroza bo'lsam pulini olganman. Senga pul qo'ymasmi, Gandon? Gandon Mamarozam desang, Gandon. Uni sikkama sikkama Aka, ketdi o'zi eshitib baribir to'g'ri. Зато san sikib o'tirgan Aka, men qizni man eshitib qo'shib ketaman, gapni berganman. eshitib turing, aka. Manga Erkak kishi qo'yib ozgina g'ubor, aka, erkak kishida ozgina haligi nima bo'ladida? Nima Просто deydi, man bir zimlagim tilim deymanda, kelmay san qoldi. hurmat qilaman xolos, просто. Ba'zi erkak kishida sal bunday Bunda hamiyat ko'z yo'q, bo'ladida, qimor aka, o'ynaysanmi ayol desa sal bo'lsa ham o'ynamaydi, bu hurmat o'ynatadi qiladi. xolos. Men o'zim men qimor o'ynayman, dabba. Bir marta qimor o'ynagan ko'rganmisan sen bilan? Qimor o'ynatadi Просто xolos, o'yin o'ynamaydi. Mani lo'pimga chiqolmaysan, Zayd. Man lo'pimga chiqolmaysan. Hujjat qilma. Bersan. San kelgin. Man boraman, san hujjat qilasan. A sen boral kelolmaysan. O'tgan safar ham Nodir aka bilan boramiz deding, kelmading hech qaysi. Nodir akang ham seni. Nodir aka keldimi? Nodir aka endi 20 ming qarz bo'lsa qo'taqa kelarmi meni oldimga? Qarz qilgan Ko'tini sanmi? Qarz qilgan Ha, ko'tiga sanmi? Qimor o'ynatib pulini ko'tini olmaysanmi? sotgan, Qo'ta qolmaysanmi? Gandon qimor o'ynatgan. Qimor o'ynatishdan oldin o'ynab, pulni berishdan oldin o'ylab berish kerak. Gandon o'zing ham Ketganini tan olib qo'yib, Gandon uyinggacha kelib sikishib ketgan pulingni bermagani qo'taq Baxtiyor, ha? Qo'taq menga karillisan kim? Baxtiyor. Kim? Baxtiyor, sevgi azobi. Baxtiyor akangni man nimaga qo'shib berganman? Baxtiyor akang mani sikib qo'ygan joyi yo'q. Chaqir Baxtiyor Berganingni akangni. maqtaysan, bitta qilganingni maqtaysan. Men senlar bilan Said, tanishgani chiqdim. Baxtiyor akam man bitta amga qo'shib berganman. Mani sikib qo'ygan joyi yo'q, tushundingmi? Bor chaqir. Yo'q. Aka sikkanman desin, man hozir yetib boraman O'zbekistonga. Man seni yoningga hozir yetib boraman. Bor chaqir. Men boraman. Baxtiyoring kecha mani efirimga kelib, TJ bor edi, duxu yetmadi mani efirimda o'tirgan. Xo'pmi? Ko'ti emas Baxtiyordi. Ha, TJ ko't deyapsan, bu ko'ti. Libboy Ko'ti qo'tag'ingni bo'lgani mandan tili qisiq joyi bor, Said. Mani tili qisiq joyim yo'q, qo'tag'ini yeb qo'ygan joyim yo'q. Xo'pmi? Kerak bo'lsa men pulga siktiraman. Nimaga? Qo'taqni olib kelib, o'zimni uyimda siktiraman. Men borib ham bera olmayman qo'taq. Nima? Hammaniki xohlaganimga beraman. Sen.